Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikadagi o'zbek muhojirlar, emigrantlar, bu o'lkaga ishlash yoki o'qishga kelgan yurtdoshlaringiz hayoti bilan saytimizda tanishishingiz mumkin. Shuningdek, YouTube'dagi kanalimizda tomosha qilasiz. 2012-yilning kuzida Atlantika sohilidagi New Jersey va New York shtatlariga kelgan kuchli to'fon ulkan zarar keltirgan edi. Shundan beri hukumat 1 milliard dollarga yaqin mablag' ajratib, to'fondan saqlovchi tizim ustida ish boshlagan. Unga xalqaro mutaxassislar ham jalb etilgan. Yaqinda Amerika ovozi New York shahrida bo'lib, bu loyihalar bilan tanishdi. Sandy to'foni New Yorkni urganida yo'llar, tunnellar va metroni suv bosgan edi. Elektr tarmoqlari uzilgan, 60 kishi halok bo'lgan. Bugun 6 mintaqaviy loyiha ishga solingan. Maqsad kelasi safar to'fon kelganida kamroq zarar keltirsin. Toshqin ehtimoli bo'lganida uni to'sa olish kerak. Biz shunday qilmoqchimizki, bu to'siq jamoatchilikning boshqa talablarini ham qondirsin, masalan, parklarda. Ya'ni bir vosita yagona maqsad uchun emas, turli shakllarda ishlatilsin. 2 yil oldingi to'fon oqibatlari hamon ko'zga tashlanadi. Qayta qurilayotgan imoratlar ko'p. Tasavvur qiling, marjonlar tizimasi shaklan o'zgarib turadi. Estetik jihatdan ko'zni quvontiradi, lekin sizni ofatdan qutqarish salohiyatiga ega. Avvalo jamoatchilik fikrini o'rgandik, odamlardan so'radik. Eshitganlarimizga qarab mana shunday loyiha bilan chiqdik. Bu to'siq savdo rastalari joylashgan turli salon va pavilyonlardan iborat shinam va ko'rkam obyekt bo'ladi. Manhattan mana shunday to'siqlar bilan o'ralishi rejalangan. Ish qanchalik tez bitsa, shuncha yaxshi, deydi mutaxassislar. New Yorkning yana bir tumani, Staten oroli ham shunday to'siq haqida o'ylamoqda. Undan plyaj va sohil bo'yi maktab sifatida foydalanishadi. New Jersey bilan tutash hududlar ham himoya qilinadi. Mana shunday tizmalar bilan. Federal hukumat mutasaddisi Holly Licht loyihani mushtarak g'oyalar mahsuli deb ataydi. Much more sophisticated in other parts of the world. Biz dunyodagi eng ilg'or sistemalarni o'rganib chiqdik. O'zimizning imkoniyatlarimizni tahlil qildik. Odamlar dardini tingladik. Loyiha hozircha faqat qog'ozda. Uni amalga oshirish uchun davlatning tegishli organlari, mahalliy hokimiyat va xususiy sektor birga ishlay olish kerak. Qo'shma Shtatlardan hikoyalarimizni kelgusi dasturimizda davom ettiramiz. Bugungi dasturimizni shu yerda yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kundalik yangiliklar, dolzarb mavzular bilan saytimiz va ishtirishlarimizda tanishib olishingiz mumkin. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.